Assalomu alaykum motosikl ishqiboz akalar. Mana shu mototsikllar bari sotuvda akajonlar. Mana bu 2025-yilda mototsikllar Umidjonning salonidan yangi chiqdi. 2024-yilda ham mana shunaqa 9 ta 11 ta mototsikl qilib sotganmiz akalar. Shu mototsiklni hozirgacha so'rashadi. Ular bari sotilib ketgan. Bu 2025-yilda video akalar. Mana shu mototsikllar mana Ural, Ish, 4, Planeta 5 shunaqa mototsikllar bor. Mana hammasi yuradi, nahadu aka. Shu mototsikllar mana sotuvga chiqaryapmiz. Mana bitta Vasxod mototsiklimiz bor. Nihoyatda arzon. Endi buni ozgina ishi bor. Uni 3-4 kunda xudo xolasa qilib beramiz, keyin sotamiz. Endi qatoriga qo'shilib qo'ydik. Qatoridan qolmasin deb qo'shib qo'ydik akalar. Mana agar vaqtlaring bo'lsa, hozir bitta tanishtirib o'taman aka. Telefon nomerlarini aytaman aka. Mana shu mototsikllar bari sotuvda akajon. Mana 10 ta mototsikl mana Urallar bor, yurib turgan nahadu aka. Mana endi vaqtingiz bo'lsa tanishtirib o'taman. Mana bu birinchi Ural mototsiklimiz akajon. 91-yil oxirgi vipiska Ural mototsikl mana yuradi, nahadu aka. Bu mototsiklni o'zim egasi, o'zim haydayman deb 2,5 million so'm pul sarflagan aka motoriga. Motorini hamma yo'g'ini yangi qo'yib tashlagan. Ishlashlariga, yurishiga gap bo'lishi mumkin bas aka. Mana shu mototsikl tayyor, benzin quyib haydaverasiz. Mana bu arqa balonining holati aka. Mana 12 volt yangi akkumulyator qo'yib beramiz aka. Mana lo'nkalari kerak bo'lsa, kalaskalari bor beramiz. Bu mototsiklni ko'rgansizlar aka nimada? YouTube, Telegramga tashlaganmiz. Bu mototsiklni 4 oydan shag'iga tashlayapmiz. Bir andijonlik akamiz buni 5 millionga savdo qilib 500 ming so'm zaglat ham tushirib qo'ygan edi. U akamiz Rossiyaga ketadigan bo'lib qopti. Telefonlashdik. 2 oydan keyin olaman deb aytgan edi. 500 ming zaglat tushirgan edi. Endi uzrini aytdi. Zaglatiga rozi bo'ldi aka. Yana sotuvga chiqaryapmiz. 2 oy bu mototsiklimiz ashna bozorimizni ichiga o'tkazib qo'ydi mana. Mayli birorta nasib qilganga sotamiz. Yurishiga gap bo'lishi mumkin, bas hech qanaqa sarf rasxoti yo'q aka. Bu mototsiklimizni bo'ladig'ini 5 million so'mga beramiz aka. Mana Ural. Mana yuradi, nahadu, yangi akkumulyator qo'yib beramiz. Mana bu ikkinchi Uralimizga keladigan bo'lsak, mana bu ikkinchi Uralimiz shunda yurib turgan nahadu Ural aka. Hech qanaqa motorida, boshqa joyda ishi yo'q aka. Mana zadniga ham yuradi bunisi akajon. Mana bu 5 millionlik yurmaydi. Bu 4 millionlik yuradi zadniga aka. Mana hech qanaqa rasxoti yo'q, yuradi nahadu. Mana bu balonining holati mana aka. Mana aka. Bunga ham yangi akkumulyator qo'yib beramiz. Bu mototsiklni ham Telegram, YouTube'larga tashlaganmiz sotuvga aka. Bir tepsiz yuradi aka. Motorlari shuna tinch ishlaydi aka. Yurishiga gap bo'lishi mumkin bas aka. Xudo xolasa hijolat qilmaydi aka. Mana nahadu Ural. Buni ham kalaskasi kerak bo'lsa, lo'nkasi kerak bo'lsa beramiz aka. Bu mototsiklimizni narxi 4 million so'm aka. Mana hech qanaqa rasxoti yo'q. Yoqqan bo'lsa aytsalaring, addenni yurg'izib ham video qilib qo'yganmiz, tashab beramiz. Ovozlarini eshitishingiz mumkin aka. Hozir endi bu yerda har bittasini yurg'izib nima qila olmaymiz. Mana bu Radnoy Planeta 5 mototsikl aka. Hamma yo'g'i o'ziniki aka. 4 ta pavoroti yo'q ekan, 4 ta pavorot qo'yib qo'ydik xolos aka. Planeta 5 aka. Mana bu balonining holati aka. Rossiyskiy yangi aka. Hech qanaqa ayb yo'q. Mana ko'ring, mana bu vilkalari aka. Mana vilka ramalarda svarka yo'q aka. Mana ko'ring aka. Hech qanaqa nima yo'q. Hamma gilzasini remonti netchi deydi. Men erinmasdan aka ochib rasmga olib qo'ydim. Xolasangiz tashab beraman. Birinchi remont rossiyskiga qirilgan ekan aka. Mana bu tablolar aka. Planeta 5 Radnoy toza mototsikl, relalari plombada turibdi aka. Buni ham tashlaganmiz, ko'rgansiz mana shu yaqin kunlarda. Bu mototsiklimizni akajon Xorazmlimi, Qashqadaryolimi, qayerli bir
yigit o'zi Rossiyada ekan 8 millionga savdo qilib 4 kun turing, 5 kun turing aka, oyligim olaman deb bizni qancha bozorimizni o'tkazdi. Yo'q u kishim. Xullas mana shu motosikl dokumentanniy aka, bu dokumentini nomingizga оформить qilsangiz keyin beramiz aka. Bo'lmasam dokumentini olib qolamiz. Bez dokument ham sotaveramiz aka. Mana orqa balonining holati rossiyskiy aka. Ayb yo'q. Mana ko'rjiqlari, xadavoylari joyida, luft-puft degan narsa yo'q. Mana hamma yo'q o'ziniki. Motor cho'da aka ochilmaganga ham o'xshayapti. Endi ochilgan egasi bir marta remont qilganmiz deb aytdi aka. Gilzasi birinchi remont, rossiyskiy qirilgan aka. Mana Planeta 5 akajon mana. Hech qanaqa aybi, rasxoti yo'q. Akkumulyatori Gelive o'sha qimmat akkumulyatordan. Mana qachon bo'lsa ham benzinni keltirib tur yoki mana bu pasosni tortib turib, bir ikkita tepib turib, bir tepsangiz yuraveradi aka motosikl. Mana hozir bular yuradiganini yurg'izib beraman aka. Mana Bismillahirrohmanirrohim. Mana motorlar ishlashlarini quloq solib ko'ring aka mana. Mana bu mana nimalari. Mana shu gulshitirdan chiqib turgan tutun davlini akajon 3 metrga bile ortayapti aka, naporini. Mana bu kompressorni yaxshiligidan ortadi shunaqa uzoqqa aka. 3 metr beroqda tursangiz nima qilaveradi? Davlinani otadi akajon. Mana motorlarga quloq solib ko'ring aka. Mana hozir men gaz berib ko'raman, motorlarga quloq solib ko'rasiz aka. Ko'ryapsiz, sovuq motorda qanaqa gaz beryapman aka. Men ko'chaga olib chiqib bu mototsiklni haydab, sinab qo'ydim aka. 5-sko'rda ham so'rayapti. Nihoyatda motori baquvvat aka. Tayizdan chiqib ketadi agar jicha gaz berib siplenni qo'ysangiz aka. Xudo xolasa xijolat qilmaydi mototsiklimiz. Hamma yo'g'i zavodskiy o'ziniki, ishonchli aka. Bu mototsiklimiz narxiga keladigan bo'lsak aka, endi bu mototsiklimiz 8 million bo'lsa sotamiz. Undan kamiga sota olmaymiz aka. Mana endi shunaqa ishlar bo'lyapti aka. Mana shu hozir 3 ta mototsikl tanishtirdim. Shu 3 ta mototsikldan ikkitasini xaridori отказ qildi aka. Akalar, sizlardan iltimos, 7 o'lcha bir kes degan aka. O'ylab so'ylab keyin nima qiling aka, telefon qiling. Savdo qilib qo'yyapsiz aka, 1 oy, 5 kun keyin olaman deysiz. Olmaysiz. Biz majbur bas aka buni. Biz majburlamaymiz. Yo'q solasiz. Faqat shu sababini aytib qo'ying. O'zingizga zarar bo'lyapti akajon. Bizga bas. Biz qachon bo'lsa ham sotamiz bu mototsikllarni aka. Prosta batta Labz degan joy bor aka. Unda erkak kishiligimiz qayerda qoladi? Mana shu Planeta 5 ni shu Xorazmlimi, Qashqadaryolikmi aka sherigimga yozadi. Kunda yozadi. Sotmang akajon, men olaman. O'sha kun kelganda aka, mototsiklni olasizmi, olmaysizmi? Olmasangiz olmayman deb yozib yuboring akajon. Bu sababi nima? Yo pulingiz yo'qmi deb yozib yuborsak, savol ham javob ham qaytarmaydi. Shu ish erkak kishiga yarashadimi aka? Olmasin mayli aka. Pulim yo'q, ola olmayman ekan, kuchim yetmayapti deb pulim yo'q deb qo'ysin, bo'ldi, olam sog'. Biz unga bir narsa demaymiz aka. Olasan, bozorimni o'tkazib yubording demaymiz. Aka, nasib qilgan odam oladi. Mana bu Planeta 5imiz aka, mana. Bu Planeta 5imiz Dinamkit. Buni ham shu Telegram, YouTube'larga yaqin kunlarda chiqarganmiz aka, mana. Mana u Planeta 5, mana akajon, mana bu balonining holati aka, mana ko'ring. Rama vilkalarda svarka yo'q aka, ayb yo'q. Xudo xolasa mototsiklimiz mana bu Dinamkit bu mototsiklimiz aka. Mana buni ham yurg'izib tashlaganmiz, ko'rgansiz aka. Mana Planeta 5 faqat 4 gilzasini qo'ygan. Bizi vodiyda shunaqa ovoz pastroq chiqsin deb 4 gilza qo'yib oladi aka. Chiroyli turadi mototsikl, ovozlari past chiqadi aka. Mana shu mana arqa baloni akajon, mana holati rossiyskiy aka. Mana
buni tanishtirib o'tganman aka yaqinda. Mana ko'rgansiz buni, bir hafta oldin ko'rgansiz. Bu mototsiklimiz ham savdo bo'ldi. Samarqandlik bir akamizga 5 millionga savdo bo'ldi. U kishi bitta saka diska ijimiz bor edi. Shu saka diska ijimizni aka ko'rib qolib, shuni oldi 8 millionga. Buni mana 15 kundan keyin yana xudo xolasa video qilib chiqaryapmiz aka. Dinam ket, hech qanaqa rasxoti yo'q aka. Qachon bo'lsa ham benzin keltirib turib bir tepsiz yuradi. Xudo xolasa mana qarab turing. Buni ham yurg'izib beraman. Bismillahirrohmanirrohim. Mana motorlar ishlashlarini eshitib ko'ryapsizlar. Hozir gaz berib ko'raman aka. Quloq solib turasiz motorga mana. Ishlashlarini ko'ryapsiz motorni. Mana ishlashlarini ko'ryapsiz aka. Buni ham ko'chaga olib chiqib, haydab, korobkalarini ko'rib, aka sekin ham haydayman, tez ham haydayman aka. Ko'ryapsiz, so'g'ik motorni qanaqa gaz beryapman, ko'taryapti aka. Bu yuragi sog'lik uchun gaz ko'taradi. Agar yuragi sog' bo'lmasa, shuncha gaz bersam ko'taradimi aka? Mana shu mototsiklimiz ham sotiladi aka. Mana xullas bu mototsiklimiz narxi bo'ladigani 5 million so'm aka mana. Dastlabkalar bor aka. Endi dastlabki ko'pchilik aytayaptiki, akajon, bir zaglat tushirsangiz, keyin shofyorlarga aloqaga chiqamiz. Mototsikl narxini kelishyapti. Hamma yo'qda savdoni pishirgan joyda aka, biz shofyorga aloqaga chiqsak, bu odam og'isi kelmay qoladimi, yo pul qilolmay qoladimi, yo bu bola ayolidan so'raydimi, o'g'lidan so'raydimi, olmaydigan bo'lib qolyapti. Biz shofyorga yolg'onchi bo'lib qolyapmiz aka. Shuning uchun hamma yo'qda aniq qilib turib keyin telefon qilsangiz aka, savdo qilsangiz yaxshi bo'ladi aka. Biz shofyorlarga yolg'onchi bo'lib qolyapmiz akalar. Mana bu 5-chi mototsiklimiz aka. Bu hali videoga chiqmagan, Telegramga chiqmagan, bu yangisi aka. Mana birinchi marta chiqyapti. Planeta 5 aka, akkumulyatorlik, motori yangi qilingan, 3 oy yurgan xolos aka. Oldini 1 metrga ko'tarmasa, tikka tog'izga 3-skorda chiqib ketmasa, mototsiklimni qaytib beraverasiz. Motoriga 100% javob beraman aka. Bitta haydab ko'rsangiz bilasiz aka mototsiklni. Shunaqasiga ham kelishaveraman. Olib borasiz aka, bitta haydab ko'rasiz. Yo'qsa sizniki, yo'qmasa meniki. Sirazi qaytaring, pulingizni tushirib beraman aka. Men 2 yildan shuna ish qilyapman, shuna orqasidan bola chaqa baqiyapman aka. Men yo'yicham u yolg'on gapirib yoki bir joyini almashtirib, yo maqtab sotganim yo'q. Bo'lgan ish. Mana hozir bu ham yurg'izib beraman, motorni ishlashlarini ko'rasiz aka. Mana Planeta 5 aka. Mana bu endi chiqyapti sotuvga. Mana aka. Buni ham amazatillari, hadavoylari aka, mana gram qimillamaydi akajon. Mana qarab turing, mana qimillatyapman, qimillamaydi. Amazatillari joyida aka. Mana balonlarini holatini ko'ring mana. Biz обязательно yaxshi yangi balon qo'yamiz orqasiga. Oldi baloni akajon bir 2 yil yuradigan balon, rossiyskiy mana 2 yil sizga yurib beraveradi oldi baloni. Mana Planeta 5 aka, akkumulyatorlik aka. Mana buni ham yangi akkumulyator qo'yib beramiz. Mana buni ham eshitib ko'rasiz, yuradi. Bismillahirrohmanirrohim. Eshitib ko'ring, motori mana. Karburatoriga zo'r yangi qo'ygan. 3 oy oldin motori yangi bo'lgan aka, hamma yo'q. Mana ishlashlari. Mana ko'rishlar, mana amazatlar. Mana ishlar. Qarab turing, hozir gaz berib ko'raman, motorga quloq solib ko'raman. Ko'ryapsizmi
ishlashini gaz bersam ko'ryapsizmi? Motor ko'tarishini aka. Bu gazda motosikl tayyordan chiqib ketadi aka. Mana. Hech qanaqa rasxoti yo'q aka motosikl. Shunday olib haydayverasiz aka. Mana. Endi buni men gilzalarini ochib, aytbetlarini ochib ko'rganim yo'q. Yurg'izuvdi, menga yoquvdi. Shundaygacha mana yuvib tarab, kamchiligini qilib sotuvga chiqaryapman akajon mana men. Motori yangi 3 oy oldin yangi apkatkadan chiqqan. Haydayverasiz aka. Yer ko'ylab yormasa, oldini ko'tarib yormasa menga aytaverasiz motosikl. Motori tovida aka. Mana. Bu mototsiklimiz ham narxi 5 million so'm aka. Bular narxi 5 million so'm. Hech qanaqa rasxoti yo'q aka. Yaxshi minsiz aka, bir 2 yil, 3 yil minib olasiz. Endi bezavtol minsiz 1 oyda, 1 haftada motorini ushatib qo'yasiz aka. Bu mototsikllarga, biz rossiyskiy mototsikillarimizga benziniga avtol aralashadi aka. Avtol aralashtir haydab bitta bor ekanda shunaqa ham bezavtol minadigan. Bezavtol minib, ko'lsasini, porshini ushatib qo'ydi aka. Nima qiluvdingiz desam, benzin solib shu haydavdim, motor qisib qoldi. Avtol qo'shdingmi desam, benzinga desam, yo'q dedi. Ha, senga bu mashinami dedim, avtol qo'shmaysan dedim. Ha, bunga benziniga avtol qo'shasan dedim. Endi gilzani ochib dedim, ko'lsa porshini yangi qo'yasan deb savol qaytardim aka gapiga. Mana motosikl hech qanaqa rasxoti yo'q. Xudo xolasa sharmanda qilmaydi aka. Mana sotiladi 5 million so'm aka, Planeta 5 aka. Mana bu 6-chi mototsiklimiz. Bu mototsiklimiz yuradi aka. Mana hamma yo'g'i joyida aka. Yurg'izdim aka. Buni ozgina endi ishi bor akajon. Uni men o'zim remont qilib keyin sotaman. Xudo xolasa 10 kun, 15 kunda bu mototsikllarimizni imini mashinasini tayyor qilib beraman aka. Mana bu ham Planeta 5 aka. Mana ko'rib turibsiz. Mana oldi balonni holati rossiyskiy. Mana bu ham bir tepsiz yuradi, lekin ozgina ishi bor aka. Uni men to'g'rilab turib 15 kunda xudo xolasa 20 kunga qolmay keyin addenni o'zini video qilib sotuvga tashlayman aka. Mana shu cho'ntagi to'rnik qo'yilgan aka. Mana amazatillari, mana arqalari aka. Mana bu arqa balonining holati mana aka. Rossiyskiy yuradi 1-2 yil. Mana ko'rjiqlari butun aka. Mana endi gulishitiri ozgina mana shunaqacha urilgan, surilgan ekan. Chiroyli qilib kraska qilib qo'ydim. Lekin haligi odamni ham pastga muloyim gapiradigan bor-ku, shuni singari, bu mototsiklni yurgizib qo'ysam ovozini eshitmaysiz. Bu yurib turibdimi yo o'chig'mi deysiz. Aka, nihoyatda ovozi past, motori ham tinch, ovozi ham yo'q. Muloyim aka. Ovozini eshitib ko'rganman aka. Bu mototsiklimiz akajon 15 kun 20 kunda xudo xolasa addenni o'zini video qilib tashlayman aka. Sotuvga chiqaraman mana. Bu mototsiklimiz ham bir tepsiz yuradi. Bu ham Planeta 5 aka. Ana ramalarida svarka yo'q. Motorini men bilmayman aka, nechinchi remont. Shunda motorini ochganimda sizga gilzasini remontini aytaman. 15 kun 20 kun bor bu mototsiklimiz sotuvga chiqqan aka. Prosta endi hozir qatoriga mana ko'paysin deb, qatoridan qolmasin deb men qatoriga qo'shib qo'ydim aka bu mototsiklni mana. Buni tayyor bo'lganda sotamiz. Bu mototsiklimiz ham aka 5 million. Bir yil bari Planeta 5lar menda 5 millionni aka. Planeta 4lar 4 millionni aka. Hech qanaqa kami yo'q aka. Shunday olib benzin quyib haydayverasiz. Endi mana bu 7-chi mototsiklimiz Planeta 4 mototsikl aka mana. Bu radnoy mototsikl aka. Bu o'zimning qishlog'imning mototsikli, o'zimning o'rtag'imning, jo'ramning mototsikli aka. Bu mototsikl 8 yil, 10 yil narida shahardan yangiligida kelgan aka. Rosa minishdi. Bir marta motor ochib, bir marta motor remont qilishdi. Hozir ham motori zo'r akajon. Mana bu balon rossiyskiy aka, mana holati. Mana ko'ring, qanotlari, tiniq aka, mana faralari, tablolari. Mana bu ramalari aka. Bu ramasi zavodskiy o'zi shunaqa rangda chiqqan bu vipskalar aka. Ramasida unchami aybi yo'q, svarkasi yo'q aka. Mana radnoy holatda aka. Mana Planeta 4. Mana buni ham karburatori yangi qo'yilgan aka. Bu mototsiklni ham yaqinda bir 10 kun oldin, 1 hafta oldin Telegram YouTube'lariga chiqarganman. Hamma O'zbekiston odam ko'rib turibdi aka. Mana ko'pchilik bunga akajon mana 5-chiga xaridor bor, 2-chiga xaridor bor aka. Motor bir marta ochib remont qilingan, yuradi. Mana bundaqa yangi akkumulyator qo'yib beraman hamma mototsiklimga. Mana yangi hali kislotalari ham quyilmagan aka.
Mana bu arqa baloni aka. Mana yurg'izib ham video qilib tashlaganman. Hamma ko'rib turibdi. Mana ko'jiqlari, mana amazatillari aka. Mana bu motorni holati aka. Mana ko'ring aka. Radnoy aka. Endi ichi kraskasi xuniyroq, zato endi kraska sepgandan shu holatini minganiz ham aka yaxshi. Ovozlari nihoyatda chiroyli, mana gulshtullarini holati aka. Ovozlarini chiqarib, yurg'izib aka video qilib tashlaganman, ko'rgan bo'lsangiz kerak. Planeta 4 aka. Mana hech qanaqa ayib yo'q, mingani tayyor. Xudo xolasa olib, Xudo xolasa bu mototsiklimizni narxi bo'laydigani 4 million so'm aka. To'g'ri, 2 millionga mototsikl beryapti, 3 millionga ham. Lekin bu mototsikldan zapchasi qimmat akalar, xushyor bo'linglar. Men olib 2 millionga beryapti-yu, 500 ming sarflasam shunaqa bo'ladi deb o'ylamang. 500 ming so'm pulingiz yetmaydi aka. Bu o'zidan zapchasi qimmat akajon, bu mototsikllar nihoyatda aka. Mana bo'laydigani 4 million so'mga beramiz aka. Nasib endi juda ko'pchilik nima? Men aytdim, zaglar tashlab qo'ying dedim, mototsikl bir chekkaga olib qo'yaman. Qachon siz olib ketaverasiz desam, qo'rqyapti akajon zaglar tashlagan. Mayli, pulingizni naq qilganingizda turgan bo'lsa telefon qilaverasiz, nasib qilgan bo'lsa olasiz aka. Mana Planeta 4 Radnoy aka, hech qanaqa rasxoti yo'q aka. Nahadu mototsikl, hamma yo'q ishlaydi. Pul narxi 4 million so'm aka. Mana bu mototsiklimiz ham o'sha mashi bilan billa video qilib tashlaganman aka. Mana bu mototsiklimizni balonini puliga beramiz aka. Qarang, eng yangi mototsikl rossiyskiy aka, yurmagan balon aka. Ikki baloni ham shunaqa aka, balonini puli. Mana Planeta 4 mototsikl aka. Mana ko'ring, hamma yo'g'i yaxshi, rama vilkalari yaxshi aka. Mana holati. Mana ko'ring. Mana hamma yo'g'i motori yaxshi aka, nihoyatda shitob bu motosiklim aka. O'zim haydab ko'rdim aka. Men ham yavamin yurgan bo'laman aka. Bu tez ham haydab ko'rdim, sekin ham haydab ko'rdim. Nihoyatda shitob olib qochyapti bu motosikl aka. Mana arqa baloni aka, rossiyskiy, hech qanaqa ayib yo'q aka. Ikkita balonini puli akajon, mana. Bitta baloni 600 ming so'm bo'lyapti aka. Mana amazatillari, mana gulshtullari, motori yaxshi. Hali beri yog'iga, benziniga qarab yursangiz, 1-2 yilda xudo xolasa motor qilmaysiz aka. Yurishlari yaxshi, to'rala skori bor, korobkalari joyida aka. Mana o'zim haydab sinab qo'ydim. Menga yo'qdi aka. Bemalol haydaverasiz. Mana bu mototsiklimizni ham narxi 4 million so'm akajon. Mana bo'ladigan narxi aka. Mana hech qanaqa rasxoti yo'q. Akkumulyatorlik, yangi akkumulyator beraman aka. Qolasiz kislotasini quymasdan turib beraman, o'zingiz kislotasini quyib ishlatib olasiz aka. Bir tepsiz yuradi. To'rala skori joyida aka, korobkasi. Yurishida gap bo'lish mumkin bas aka. Mana. Endi akajon, mana bu 9-mototsiklimiz mana birinchi marta videoga tushyapti aka. Bunga yurmasdan turib moyicha, changicha xaridor chiqdi. Yo'q, men undagicha sotmayman. Sotsam ertaga bitta joy motor ko'ngildek yurmasa, telefon qilib uka, mototsikl yaxshi yurmayapti deb telefon qilib aytasiz. Yo'q, men unaqa xom ish qilmayman aka. O'zim yurg'izaman, minaman, yoqsa keyin sotaman. Hamma yo'g'ini joy-joyiga qo'ytirib keyin sotaman aka. Shuni olib haydaverasiz. Hozir buni undagicha olib, ustaga ber, ustaga ham pul ber, rasxot qilib nima qilasiz? Men o'zim ustaman aka. Bu mototsiklni qarang. Planeta 3 6 volt aka, Radnoy, rama vilkasida svarka yo'q. Vilkalarini bitta bossangiz sekin chiqadi aka. Mana bu balonini qarang. 80-yilda chiqqan bu mototsikllar, bu balonini qarang aka, yurmagan balon. Hech qanaqa ayib yo'q. Mana qanotlari, mana vilkalari aka, mana qarang. Mana bu to'rni nimasini men o'zim qo'yib qo'ydim aka, chiroyliroq tursin deb mana to'rni torpedasini qo'yib qo'ydim aka. Mana ramalarni ko'ring, mana shu bo'ynilaridan ketib qoladi akajon, mana ko'ring aka. Hech qanaqa bilali kengayib ham ketmagan aka. Mana gilzalarini, rezbalari ketmagan hali aka. Bu mototsiklimizni motori ham pamoyim ochilmagan aka. Bu mototsiklimiz 13 yil bitta joyda turgan mototsikl aka. Men olib kelib yuvib tarab, akkumulyator qo'yib yurgizib nahada qilib qo'ydim. Bu ham yuradi. Buni ham hozir yurg'izib beraman aka. Mana. Bu birinchi marta videoga chiqyapti akalar. Planeta 3 mana aka. Mana holati mana.
bag'achlari bilan mana amazatillari butun, hadavoylari joyida, luft yo'q. Mana arqa balonining holati aka, mana qarang. Endi yangi demaygu, endi 5-6 oy yurgan aka, yangi desa bo'ladi. Mana bu ko'jiqlarini qarang, o'ziniki mana amazatir aka, mana gulishitillari aka, mana mototsiklning holati. Bir tepsiz yuradi. Mana. Endi buni ko'chaga olib chiqib hali haydab ko'rganimiz yo'q. Haydab ko'rib, mana bu yerda mana mayda-chuyda mana bu gaz ruchkasi, oyoq qo'ygan rezinkalari, siz organizatyor bularini qo'yib qo'yaman aka, mana. Endi bu mototsiklimiz ham radnoy toza mototsikl, motori ochilmagan aka. Bu mototsiklimiz ham endi bo'ladiganida 4 million so'mga beramiz aka, mana. Mana shu radnoy 6 volt toza mototsikl aka, mana. Yurishlari, xudo xolasa ovozlari zo'r aka. Mana karburatorlari ham o'ziniki aka, mana. Endi bu mototsiklimiz ham narxi shu akajon, 4 million so'm bo'lsa sotamiz aka, mana. Planeta 3 radnoy aka, kraskasi-yu hamma yo'g'i, ko'p joyi o'ziniki, almashmagan aka. Bitta to'rni torpedasini qo'yib qo'yganman xolos aka. Yurishlari yaxshi, zo'r, ovozlari past aka, unaqa tarbas ovozlari chiroyli. Mana bu Vashod mototsiklni ko'pchilikka men Vashod mototsikl bor akalar, 1,5 million so'm desam, hamma videosini tasha, rasmini tasha, nimaga arzon degan savollar ham bo'ldi. Aka, arzon olsam arzon sotaman-da, qimmat olsam qimmat sotaman aka. Bu Vashodimizni yurg'izdik. Buni ham ozgina ishi bor aka. Ozgina ishi bor. O'sha ishini qilib, o'zim haydab ko'rib, ko'chaga olib chiqib minib, sinab keyin sotaman. Endi bu ham qatordan qolmasin deb qo'yib qo'ydim. Ko'pchilik bu mototsiklni ko'rolmay armonda, men shuni qatorida ko'rib olsin deb mana shularni qatoriga qo'yib qo'ydim akajon, mana. Mana shu 10 ta mototsikl bor aka. Bu Vashod ham xudo xolasa 4 kun yoki 5 kunda motorini ochib, shu aypini o'g'nab, yurg'izib, minib ko'rib, keyin sotaman aka. Endi nasib, ko'pchilik so'rayapti, nasib aka, kim olsa. Puli 1,5 million so'm akajon. Bo'ladigan narxi 1,5 million so'm. Mana, yurg'izib beraman aka. Yuradi bu hozir. Endi bitta skorida endi aytavering, shu aybi bor ekan, bitta skori yo'q. Uni men o'zim qo'limdan keladi. Motorni ochib, boshqalardan o'zim yuvib tarab, bir sira o'zim qo'ldan kechirib, to'rala skorini foyda qilib, ko'chaga olib chiqib haydab ko'rib, keyin sotaman aka. Mana. Mana shu Vashod mototsikl, lekin hozir yuradi. 1,5 million so'm aka. Mana shu 10 ta mototsikl bor akalar, mana sotiladi. Xudo xolasa ertaga YouTube'da, Telegramga chiqaramiz aka. Men o'sha Farg'ona viloyati Oltiariq tumani Umidjon Mashirmati Umidjon aka, mana shu mototsikllar xudo xolasa sotiladi. Qaysi biri yoqib qolsa sizga shu mototsiklni yurg'izib ovozini chiqarib, addenni tashlab video qilib desangiz, men shu qilaman aka, mana. Lekin aytdim-u, hali aytib o'tdim. Oladigan bo'lsangiz ayting. Men unaqa kutmayman aka, nasib. O'zim ham xijolat bo'lib qolyapman. 500 ming so'm pul tashlab qo'yib, rozi bo'larmikin, rozi bo'lmasmikin degan xayollar, fikrlarga kelyapman aka. O'shaning uchun akajon, maslahat qiladigan odamingiz bo'lsa, maslahat qilib turib, keyin menga aloqaga chiqing aka, keyin sotaman, siz bilan savdolashaman. Yo'q pulga savdolashimman, nasib. Kimga nasib qilgan bo'lsa olaveradi aka. Menga kim birinchi pul tushirsa, o'shanga sotaman. Boshqasiga yo'q akajon. Mayli bir 10 kunlar kutaman, undan orishig'iga kuta olmayman akalar. Sharoit ko'taradi 10 kunga, mana. Endi telefon nomerlarini aytib o'tamiz aka. 90lik 776 00 72. Bu meni o'zimni telefon nomerim. Akajon, telefon qilsangiz shu nomerga qilasiz. Yana bitta meni ukaxonimning nomeri bor. Agar Telegramdan yozadigan bo'lsangiz, shu nomerga yozasiz aka. Men Telegramni ochib, titib, siz bilan yozishganicha vaqt yetishmayapti aka. Men unaqa endi shunga mana shu mototsikllarni remont qilish bilan ovoraman, aqa boraman, baqa kelaman akajon. U bolaning nomeri 91lik 674 1014. Ismi Rustamjon. Mana shu bola bilan bemalol yozishib gaplashaverasiz akajon. Mana.
Mana shu mototsikllar sotiladi. Dastlabkilar bor aka. Dastlabkilarni mayli, men mototsiklimni narxidan tushib bera olmayapman aka. Lekin 500 ming so'mga hech kim Xorazmga, Qashqadaryoga olib ketmaydi aka. Men shuni shofyorlar bilan gaplashib sizga rozi qilaman. Men klientman ularga. Shu 500 ming so'mga akajon gaplashib berishga ahlim yetadi shofyorlar bilan. Mana rozi qilaman aka. Mana ko'pchilik aytdiki, xuddali men 300 mingga gaplashib, unga 500 ming degan xayollarga ham borishyapti klientlar. Ukuni bitta voqea bo'ldi, endi gapirib o'taman-da endi aka. Shofyorning nomerini berdi. Shofyor nomerini bersam, qarang Jizzaxga. Mana shu aka ham eshitib qolsa o'zi ham bir kuladi aka. 700 ming so'mga gaplashib olibdi Jizzaxga. Men Jizzaxga 400 ming so'mga gaplashib berishim mumkin aka. Mana telefon qilib oxiri o'zi ham nasib qilmagan ekan, shu mototsiklni ola olmadi aka, yo'q bo'lib qoldi. Mayli, majbur bas, nasib bitta joyda turgandir akajon. Mana shu mototsikllar aka, mana sizlarni ham ko'p vaqtlarini oldim akajon. Mana shu mototsikllar ertaga mana Xudo xolasa 31-mi, 31 yoki 1-dan YouTube Telegramlarga tashlaymiz. 3-4 ta gruppamiz bor, shularga tashlaymiz. Tanlayverasiz akalar, mana mototsikllar tayyor haydagani, benzin quyib haydaverasiz aka. Mayli, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yaxshilikda telefonlashaylik. Bo'pti akalar, xo'p, xayr.